Nikohda ichgan qasamlariga amal qilgan oilani идеальный hisoblayman dedimda, kommentga kirsam, o'zbek ayollari endi shunaqa yozibdi: "Bormikan shunaqa erkak?" dedi. Keyin mana shu bolaga videoga oldirdim. Zalimni 85% erkagi zalda pishirilgan ovqat yeydi. "Xotiningiz qilib bermadimi?" deyman. Xotinini himoya qiladi мужик da, endi charchaydida endi. "Ha, xotiningiz vazirlikda ishlaydimi?" deyman. "Yo'q, uyda", deydi. Charchab qolganda deydi. Мужик da yashiradi, g'ururi sizlarda, uni orisizlar. "Mayli, qo'yavering", deydi. Man sizga aytaman, nima uchun ko'chada yeyishini: ikki marta etgisi kelmagani uchun. Bir marta etadi erkak, ikkinchi marta "E" bitta o'zi yeydi. Keyin o'ylab qolaman: вроде nikohda nima deb qasam ichgan deylar, xizmatini qilaman yotib olib, полный toshishsa ham billa, ha, qiyinchilik kelsa ham billa. Nahotki ertalab turib, vaqtli turib qiyinchilik kelmagan и oilasini обеспечить qilib qo'ygan o'sha erkak, nahotki ertalab turib ovqatini idishga solib qo'yish mumkin emas, "Mani seving, ovqat pishirganda emas", deb? Qayerdan bilasiz, o'sha zalda chiroyli qiz ovqat pishirib turgan bo'lsa, birinchi ovqatini, qo'lidan bo'lgan ovqatini balkim o'zini sevib qolar keyin. Keyin kim aybdor? "Ha, siz xiyonatkor ekansiz", deydi. Ha, bechora. Kim ko'proq amal qilmas ekan nikohda ichgan qasamlariga?